Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun rezinkalar bilan birga bajariladigan ajoyib fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Bu fokuslar juda ham oson. Ozgina mashq qilsangiz, albatta siz ham xuddi mendek qilib ushbu fokuslarni ko'rsatishingiz mumkin. Marhamat, fokuslarni tomosha qilamiz va har doimgidek fokuslarni sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Aytgandek, qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta shu haqida kommentariyalarga o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Kelasi safargi videoroliklarda siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Bizdan yiroqlashmang. Fokus sırrını aytaman, diqqat bilan e'tibor bering. Qo'limda mana oddiy rezinka, bu rezinkani nomsiz va jimjiloq barmoqlarimga o'tkazdim. Bu yerda barmoqlarim menga qaragan payt, men bosh barmog'im bilan rezinkani tortdim. Mana bunday holatda barmoqlarim rezinka orasiga solib olaman. Oldindan bunday ko'rinadi. Barmog'im qarslatish orqali barmoqlarim shunchaki yoyganimda rezinka ikkinchi barmoqlarimga o'tib qoladi. Diqqat bilan e'tibor bering mana. Mana bunday tartibda solib barmoqlarimni shunchaki yoyaman. Bu rezinkani ham bu ko'rsatkich va o'rta barmoqlarimga solyapman. Birinchi fokusni siriga o'xshash bu ham kaftim barmoqlarim menga qaragan paytda men barmoqlarimni rezinka ustiga yumyapman va rezinkani ushlab orqa tomonga o'tkazgan paytim hamma barmoqlarimni rezinka orasidan mana bu tartibda o'tkazib olyapman. Diqqat bilan e'tibor bering mana. Xuddi boyagi fokusni siriga o'xshash. Barmoqlarimni shunchaki yozganimda rezinka yana nariga kela barmog'imga o'tib qoladi. Barmoqlarimni shunchaki yumyapman, rezinkani tortib orqaga olib o'tganimda barmoqlarim rezinka orasiga solib olyapman. Bu juda ham oddiy. Uchinchi fokusimizni siri ham juda oddiy. Qizil rezinkani mana bu jimjiloq va nomsiz barmog'imga soldim. Ustidan ko'k rezinkani mana bunday holatda barmoqlarimdan o'tkazib oldim. Bu yerda kaftim menga qaragan payt, men bosh barmog'im bilan qizil rezinkani tortib, hamma panjamni rezinka orasiga o'tkazib olyapman. Barmog'imni shunchaki qarslatish orqali men panjalarimni yoyganimda rezinka ikkinchi barmoqlarimga o'tib qolyapti.
Bu juda oddiy e'tibor bering. Mana bunday holatda o'tadi. Sizga bu murakkab ko'rinishi mumkin. Bu juda ham oddiy narsa. Fokus siri mana shu edi. Siz ham bu fokusni sinab ko'ring. Oxirgi fokusimizning siri diqqat bilan e'tibor bering. Oddiy ignani mana bu rezinka ortiga men fokusni ko'rsatishdan oldin sanchib, ozgina qismini qirqib olganman. Bu fokusning asosiy siri rezinka ortidagi sim oldindan hech kimga oldindan ko'rinmaslik kerak. Men rezinkalarni bir-biriga ishqalagan paytim mana shu simga rezinkani shunchaki ilib qo'yibman. Mana fokusni orqasidan sizga tushunarli qilib ko'rsatib beryapman. Bu fokusni ko'rsatishdan oldin ozgina tayyorgarlik ko'rasiz, ozgina mashq qilasiz, albatta sizda ham ushbu fokus o'xshaydi.